Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shakhriyor Davronov, Shakhriyor Davronov kanaliga xush kelibsiz. Aziz do'stlar, xullas kvartira sotilyapti. Adres Samarqand shahar, Sam ko'chada joylashgan. Xullas 2 xonali, 4-chi etaj aziz do'stlar. Kvadraturasi 63 kvadrat, narxi 8000 dollar. Agar kimga yoqsa biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kommentariya ostida nomerimiz bor. Marhamat, videoni ko'ring va baho bering. We'll be right back.